Assalomu alaykum qadrdonlar. Ziyorat loyihamiz yana efirda. Bugungi navbatdagi suhbatimizni O'shni mahallalaridan bo'lgan Uvonbo'yida olib boramiz. Uvonbo'yiga keldik. Mana bu tarafi eski nomi bilan aytganda Tashlaq turibmiz. Bu tarafi Qirariqqa qarab ketiladi. Biz endi mana bu ko'chaga kiramiz. Ya'ni Uvonbo'yiga kiramizda. Uvonbo'yi mahallasi Qirariq va Toshloq mahallalari orasida joylashgan bo'lib, mana shu kirorish yeri shu ko'chadan boshlanadi. Ya'ni mana viloyat kasalxonasi va bu yoqdan bu yoqqa kiriladi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Bu qadimiy ko'chada o'zbek adabiyotining yorqin namoyandalaridan biri Shavkat Rahmon tug'ilgan va shu ko'chada voyaga yetgan. Mana bu kishini Shavkat Rahmonni xotirasi uchun bu ko'cha mana Shavkat Rahmon ko'chasi deb ataladi. Shu Shavkat Rahmon ko'chasida shu katta yo'ldan shunaqa kiraverishda taniqli ulamolardan, islom olamida taniqli ulamo Qoravoy Qorakani xonadonlari shu. Biz hozir Qoravoy Qorakani xonadonida mehmonda bo'lamiz. Ziyorat qilamiz. Ziyoratimizni mehmoni Qoravoy Qorakani o'g'illari Abdurahmon hoji aka bo'ladilar. Assalomu alaykum hoji aka. Maylimi kirsak kiraveramizmi? Inshaalloh. Ha. Mana shu Qoravoy Qorakani xonadonlari bo'ladi. Mana shu uyda Qoravoy Qoraka istiqomat qilganlar. Xo'p, aytganimizdek, Qoravoy Qorakani farzandlari Abdurahmon hoji akani ziyorat qilib keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli hoji aka, avvalo vaqtingizni ajratib shu suhbatga rozilik bildirganingiz uchun sizga katta rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga, tashakkur. Qadaminglarga hasanot. Tadbir qilib kelibsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, hazrat salomat bo'ling. Hoji aka, hozir bizning suhbatimiz shundan iborat bo'ladiki, biz O'shda taniqli ulamo, nafaqat O'shda, shu O'rta Osiyoda islom olamiga buyuk xizmatlari singan Qoravoy Qorakani bir eslaymiz. Ya'ni siz otangizni, ya'ni shu marhamat qilib aytsangiz, otangiz Qoravoy Qori hazratlari haqida so'zlab bersiz. Ular qanday inson bo'lganlar? Nima uchun Qoravoy Qori bo'lib qolgan? Yo ismi shundaymi? Shular haqida bir batafsil gapirib bersiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasululloh. Amma ba'd. Bizni qiblagohlarimiz kamtarinona hayot kechirganlar. Shu 9 yasharida Zokirboyida shu Qashqardan kelayotganda shu savdo karvonlar ontalib ketgandan keyin shu Zokirboy degan odamga qaramog'ida qolib, ular faqirlashib ketgan. Keyin dadam tug'ilgandan keyin bu odamni shu hozirgi passajga avtobazarda vaqf joylari bordi. Shu tutni tagidan 2 xum tilla topgandan keyin olib dadamni 5 yog'och deb qo'yamiz, shu tomonga jo'natib yuborib, 2 xum tillaga ega bo'lib qo'ygan Zokirboy degan odam. Zokirboycha deydi. Bu kishining o'g'illari Ablajon boycha, Ismatullo boycha, Obidjon boycha, Olimjon boychalar dadamga emishgan aka-ukalar bo'ladi. Dadamni onasini Turdig'oyib deganni emib katta bo'lgan bular. Zokirboyning xotinlari unaqa nima qilmas ekan. Keyin bu xumday tillani odam o'ziga singdirib olgandan keyin yana qo'shni qo'rishlari endi tillarni o'ziniki bo'lib hech bolasini o'qitib qo'ygin deganda hozirgi Qora Olmani oldida madrasa bo'lardi. Shu madrasaga 5 yasharda olib borib bergan ekanlar. Shu boy Baba dadam Husanboy bilan birga shu yerda o'qib, 2 yil o'qib, 9 yasharda bir atab qori bo'lganda, hozirgi vaqtda
Mahmudxon Eshon domla deyiladi. Shaytiyada imom bo'lgan. Hozir kichik o'g'illari bor. 90-100 ga yaqinlashib qolgan. Shu domlaning dadalari yuqorida o'qib bir kun aytdilarki, Muhammad Rajab, bugun endi sendan imtihon olamiz. Bomdoddan keyin Qur'onni o'qib to'liq o'tkazasan. Hammamiz tayyorlanib kelganmiz. Seni shu Qur'onni o'tkazishingni kuzatamiz va imtihon qilamiz dedilar. Xo'p, deb bir tahorat bilan shu bomdoddan shu peshinga doğru 30 pora Qur'onni o'qib, shunday ranglari qorayib ketgan ekan. Obbo qorim, qorayib ketding-ku. Obidomin qora bo'lsa duo qilganlar. Shu 9 yoshlar bilan endi Muhammad Rajab degan ism qor bilan bo'lib ketdi. Ya'ni shu qor nomini qo'yishligi Mahmudxon Eshon nomini qo'ygan. ya'ni shu jiddiy jahd bilan bir tahorat bilan 30 pora o'qilib ketganda, ya'ni saharga 6 dan bo'lsa 12 6 soatda o'tib ketganda nima? Nechta ulamolar turgan. Qora olmani o'rnida madrasa bo'lgan, hozir madrasa buzilib ketib, qora olma restoran bilan bo'lib ketdi. Yaqinlarda ham bor edi u. Dunyalik hamdami nimalar oshxonalar ochganda, shu yerda bilardi bir. Shu yerda o'qiganman deb aytardi. Shu o'qib murattab qori bo'lgandan keyin dadamni Qo'qonga borib berar ekan. Qo'qonda 6 oy o'qigandan keyin hamma ilmlardan ega bo'lar ekan. imtihon qilgandan keyin Qo'qon xonligini izlashga solib Buxoroga borib berar ekan. Bizda shunaqa bola chiqdi. Yine ashada fatvo bo'limiga ishlatib ham bir arab madrasasida dars berar ekan dedi. Yosh bola. Shunda Xolmirza Alam Sohbatulloh Qorakam dadalar ashidan muftiy ekan. Fatvo bo'limi boshlig'i ekan. Bu odam kelganda mana meni o'rnimga shu qoladi deb Sohbatulloh Qorakamning dadalari juda alam degan so'z shu Buxoro amirining ixtiyorida turganlarga shularga alohida pensiya berilar ekanda. Alam degan nomlarga shularga yana akademik degan so'zga 20-yilga doğru Buxoro amiri qulaganga qadar shularga nafaqa kelib turgan. Alam degan odamlarga. Nosir Alam, Fozil Alam. Shunda bo'lib Maqsud Mavlud qancha narsalar o'tdi. 1920-yilda shu muftiylik o'tgan vaqtida Frunze bostirib kelib o'qitar ekan. Arkadikada yine dadamni keyin Xorazmning izvochisi bo'lar ekan, Xorazmga olib qochib ketgan. 8 oy qamishda orasida turib, keyin bir yildan o'tgandan keyin karvonlarga qo'shib, kambag'allik kiygizib, 1,5 yil 2 yilda har karvonda har joydan har joyga dam olib 5-6 kun qilib, shunaqa qilib eplab o'shga 23-yilga kelgan ekan. Kelgandagi sotqinlar ko'p bo'lgan, mana u kelgan bunda bo'lgan, shu vaqtda ham zamonasiz sotqinlar bo'lar ekan. Shu holatda endi nima qilib bo'lsa ham o'tib ko'proq shu Murodjon rais ko'p saqlab qo'ygan ekan. Arafatxona Pamma dadalari. Madumar. Bog'da yasharlarki, Madim Danishani o'g'li bog' bo'lardi, shu bog'da hali yer to'laga bekitib qo'yar ekan dadam. Bu kishi yana undan keyin G'anijon akam Doviy deb. Bu ham juda ko'p qissalar ko'p saqlab qo'yganda bular. Dadamning yaxshiligini bilishib, olimligini bilishib, ko'p hurmat qilardi. G'anijon akam Doviy deb aytadi. Bu vaqtda gaz polkon bo'lardi, shu vaqtlarda juda ot chopdi. Juda ham dushmanlari ko'p edi. Dadam haqiqatni gapirdi. Imom bo'lsa yo men taratim ushamaydi. Taratga yaramayman deb imomga qilgan. Shuni so'ramoqchi edim. Shu Buxoroni bitirganidan keyin qaysi bir minbar nimaga mehrobga chiqmaganmi? Rasmiy chiqmagan. Yana keyin Shaytevadagi Mahmudxon Eshon domla o'lishdan bir oy burun bino borgan. Ko'rganman. Endi meni og'zimga tupurgan odam. Keyin tupurib yig'lab qo'llarimni yopganman. İmam Vali'nse de bunu mu yapacağım? Yok. Ustoz zorunu men bosmayman deb imom vardı. Ki xalq majbur qilaveradi. Bir joyda shu shon chiqarga ham yomonlaveradi. Ba'zi imom bo'lsa gunamaydi deydi. Shafoatchiga chaqaveradi. Oy suqarga ham chaqaveradi. Bir joyda masala so'raydi, masala aytsa qora aytdi deydi. Ular g'ash keladi. Oxiri bular bor joyga dadam bormay qo'ygan. Abdulhamid Qoraka bo'lardi, Toyjon dadasi. Cho'loq Qoraka deb qo'yardi. Bu bilan men dadam yine mana bu Mirzo Nomon Qoraka bo'lardi, mana yoshlar ko'chasida.
Shu 3 oy bir joyga bizni oldinroq chaqiring, keyin ularga qo'shmaydi deb. Hech izdihomga qo'shmay qo'ygan. Yine kunlarning birida Masudi boyda Tursun Baka degan odam olardi, rahmatulloh, qorini bolalar. Shuniki izdihom bo'larkan, lekin Mahmudxon Eshon kelarkan. Eshon boboxon. Bir masalani so'rab kelarkan. Kelsa, men Qoravoyxonning oldiga keluvdi desa, chaqirmadinglar, keldi, bular oldinroq ketdi. Ularga qo'shila olmaydi. Ular mana tuzumi gapini qiladi. Halolda harom, haromda halol tavlab beradi. Shuning uchun bu odam sig'dirmaydi. Biroq xalq yaxshi ko'radi desa, olib kelinglar deb olib kelib, dadam bilan maslahatlashib, gaplashib berib, o'g'lidan tanishligi chiqib qolib, dadamga o'zi aslida dadam bo'lish kerak edi. Eshon boboga tagi eshonlarda bu Hazrat Umarga taqalarkan bularda avlodlari. Shu eshonlardan bo'lsa Toshkentda aloyan ko'tarib ketib, dadam yo men zo'r qutuldim men. Men bu qizillarni gapini qilmayman men. Kim qilsa qilaveradi deb bormay qo'ygan dadam. Hech narsa qilmaydi. Menga ham tayyorladi, o'g'lim, yetik mulla bo'lding. Senga aytasan, islomon namozini o'qisang bo'ldi. Mana masjidlar ochildi. Hech qachon imomgarchilikka rozi bo'lmagan degan. İlim bilsin ham bilmaslikka olib yuraverdi, chunki zamon nozik edi. Keyin sal-sariyda o'qiydi, ammo dadamiz dunyoda o'tgandan keyin Bilol qori akam shu yerda 51da, 57-yil shu yerda o'qidi. Umarjon qori 57da, 69-yilga qadar shu yerda o'qidi Umarjon qori. Endi Xolmirzo alamni shogirdlari bo'lardi ular. Keyin Nosir alam, Fozil alamlar kelardi, Sulaymon qori akalar kelardi. Hamma shu bilan mastqoz kelsa albatta bir kun yotib, yine mehmon bo'lib yana ketardi. Yine o'shda dadajon qori aka bo'lardi. Ishcha qonni qo'sog'i to'p, mehmon kuzatishga qodir odam bu. Yine Mahmudjon Navoiynikiga borardi. Alloh rozi bo'lsin, zot juda qo'li ochiq. O'shga kelganki dindorni shu odam mehmon qiladi. Boshqasi qodir emas edi. Shu Mahmudjon Navoiy, Abdumuttalib akam dadasi, dadajon qori aka. Qorasuvga borsa olmasin, Aloviddin dadasi kichik qo'lida borsa, ash mehmon qiladi. Sovg'iniylar. Olimxon tarani ukasi bo'lardi, ular To'qmoqda yashagan, ular ko'p kelardi. Bizning uyimiz bunda kambag'al bo'lganimiz uchun bizda ko'p olib turolmadi. Yeb ichib ketaverardik, yotmasdi. Yotishga shartimiz yo'q edi. Shunday holatda edik biz. Keyin dadam kolxozda ishlagan, qurt tutganmiz. 13 so'm pensiya olardi. Men dindorni bolasida mana yo'ldoshib degan maktab direktori kamsavol maysdan chiqarib yuborardi meni, boshqa ketdi. Hech bir menga tinchlik kun bo'lmagan. O kishilarda ham shunaqa qilgan. Ruhoniydi bolasi deb qo'l bilan panja bilan ko'rsatib. Bir yaxshilik kun bo'lmagan. Yine Bilol qori akam, yine Shoh Muhammad, Ahmadjon hoji aka 4-5 tamiz dars boshlagandan keyin yine kimdir sotib bo'ladi yine keyin. Yana orqamizga qaravachib Ashdan bo'lsa nima bo'lsa bo'ldi deb kelganki bolalarga qo'limni bir pora, yarim pora, 2 pora harf tanitib Qur'on o'qitib yurganman, qo'rqmaganman men. O'sha Sovet davrida qo'rqmaganman. Karta bilan shaxmat qo'yib qo'yardim bolalarga. Bittasi eshitga qo'yib qo'yardim. 100 dan oshiqroq qori bolalar o'qitgan emas, bir pora, 2 pora o'qitgan. Şimdi sarf ilmiga so'raysiz, chidamaydi, ketib qoladi. Ozmas Qur'on o'qishga kelgandan keyin Qur'on o'qishga mana ruxsat bermagansiz. Shunday bo'lsa ham o'zicha endi boshlab olib kelmay qo'yardi. Hejjalab o'qib, hejjaga hech kim chidamas. Hejjalab o'qimagan qori emasda. Hejja o'qigan qori bo'ladi. Hejja qanaqa? Alif zavor nomusoki, al hin zavor minisoki ham doldi pechga alhamdulillah shunda o'qiladi. Hejja shunaqa bo'ladi. Shunda alhamdulillah yo'q bo'lmaydi unda. Qori hejja o'qigan qori bo'ladi. Hejja o'qimagan qori emas u. Ko'r qori bo'ladi. Ya'ni Sovet davrida ta'lim olish taqiqlangan. Faqat dadamdan olardi. O'z davrida Qur'onni o'rganish ilmini tarqatishni yashirin yo'l bilan yetkazgan ekansiz. Yashirin yo'l bilan o'tkazganmiz hammasiga. Keyin ozmoz qo'limiz pul ko'rgandagi Mubiy qori akani bolalari bilan do'st bo'lib ketganmiz. Mubiy qori akani otalari Aminjon Maqsud pochcha ko'p kelardi menga. Mubiy qori aka endi O'rta Osiyoda qorilar markazi chiqarardi, u odam juda dunyoga mashhur. O'g'illari bo'lardi. Rahmatulloh qori o'lib ketdi, tuberkulozda o'lib ketdi. Keyin Muhammadiy qori uni hukumatdan o'ldirib yubordi uni. Haligi nimalar bilan rahmatulloh allomalar bilan bular salafiyga aralashib, Vahobiy oqimga o'tishib,
Abduvalilar bular, endi yo'lda adashib bular. Mana shu hozir 88-90% shu Ahmad ibn Hanbalni mazhabiga o'tkazyapti. Mana shularga borsangiz boshlanboch, eng katta ko'yni o'qigan, shorti kiygan, paypoqni mast tortganlar kerak. Shular bola o'radi, shular ruxsat berdi. Dinni buzildi shu. Din aqidalarini shular yo'qotdi. Mana 3 yerga eshik yopib qo'yapti. Nima o'lgan, o'lik turpoqni yalash kerakmi? Qarang, Qur'onni ham yo'q qildi, boshqani ham yo'q qildi. Endi qanday tushunish kerakligini bilmayman. Din qanchasiga ojizlarni ham bilmayman. Shu chalamulardanmi? Ilmsizlikdan bo'lsa. Ilmsizlikda bo'lib chiqyapti. Ya'ni to'g'ri aqidaga ushamasligini barakalla. Ushamaslikning alomatidir. O'sha aqidani ushamasligidan, Xudoni billigini tanimaslikdan keladi. Allohning sunnatini mahkam ushlash kerak. Ibtilo qilsa, endi parokanda bo'lmaydi. O'zicha hamma fatvo beradi, bola o'radi deydi. Bizga bola o'radi deb shunaqa qilib din ojizlanib ketyapti. O'qigan ko'p, mahkam bilgani yo'q. Mahkam bilgani yo'q. Buni siz sport qilib talashib bo'lmaydi bular bilan. Gaplashib bo'lmaydi. Men sal hali og'zim peshonaroq qoraydim, urushib ketaman. Haqiqatni gapiraman deb. Albatta. Siz Ashi ko'pab yaxshi ko'ra olmaydi odamlar meni. Endi haqiqatchi shunaqa bo'ladi-da. Siz endi ruhoniy oilada, ya'ni shu muhitda katta bo'lib tarbiya olgansiz. Oilada ruhoniy tarbiyadasiz, lekin tashqarida sovet hukumati. Sovet hukumati. Qanday kesgan sizga? Men ro'za tutib borsam ochirib yuborardi. Niyat buzilmasa ochilmaydi. Ha. Apga devlashadi ichib yuborardi. Suvni ichib qo'yardi. Ichib yuborardi. Lekin niyat niyat qilmasa ochilmaydi-yu. Ana qorin bolasi ichib bersalar ham ichib yuborardi ular. Maktablarda. Ha, maktablarda. Shular xalq dushmani edi, din dushmanlari edi. Bu din bu ajriq bu. Bu yoqdan chopsiz, bu yoqdan ko'payib ketaveradi. Dinga asilgan hammasi juvon o'yib ketdi. Hammasi juvon o'yib ketdi dinga asilganlar. Shu yerdan gap kelib chiqadi, savol tug'iladi. Ilm va odob tushunchalari bir-biriga qanday bog'liq? Masalan, o'sha davrda Qoravoy aka rahmatli ilm va odob haqida qanday fikrda bo'lgan? Birinchi bolani o'tirgandan keyin o'tirib turishida ko'rardi. Savollar, javoblar qilardi. Boladagan bo'lsa, bola bobidaga bo'lsa, otasini aytib, bu boladan chiqmaydi. Gap o'qtirib ko'rardi, boshini silab ko'rardi, yaxshi gap, to'g'ri gapdan qilmasdi. Bir oy, 2 oy qilgandek bo'lsa, bo'lmasdi-da, lekin. Hech bir to'g'ri gapirib, har tomonlama sinov bilan ko'rardi bu. Shu boladag'onni olib qolib o'qitardi. Ashrada Bilol Qorakam shu yerda 51-yilda, 57-yilda shu yerda o'qidi. Bundan buyon Qorakada 17 pora Qur'on yodlab kelgan bo'lgan ekan Bilol Qorakam. Ularni shu yerda o'rgangan. Endi kamchiliklar qadar o'qisa o'qigandir, bilmayman-u. Endi mana Shoh Muhammad bilan Alloh bilan mukalima qildi. Ularga tortishgan joyni mukalima qilib, o'qisa qoraveringlar. Muzokara qilib turishdi deydi. Xo'p. Qaysi holat bo'lsa, ilm berishga nihoyatda pastda fundament yaxshi quyib chiqaradi dedi. Yine odobni juda o'rgatadi. Chaynakka choy damlab keling, damlab kelsam, jo'magini mana ichidagi nimaga tozalamasa, bunlar yarim ayol bo'ladi. O'zi bu qanday bilasiz deb piyolalar chaqirib, ovqatda, choy damlashlarda, yeyishlarda, o'tirishlarda, turishda odoblar ko'p o'rgatardi. Tanbehli misol qilib ko'rsatadi. Tarat olishlarni qanday qilib ko'rsatardi. O'zi olib ko'rsatardi. Ayrimlarni olib qolardi. To'ychibo'yka degan odam bo'lardi. Anjan ko'chalik. U To'ychibo'ykani o'g'li Yahyo qori deb Shoh Muhammadga 2 bola bo'ldi. Shunda dadasini aytyapman To'ychibo'y qori. Bir kun dadamga sinimoq uchun qoldi bir hafta. Dadam yarim kechasi tahajjudga chiqib turganini ko'rsak, har yerda har joyda tarat qildi. Dadam qaysi vaqtda qaysi turganini bilmaydi. Dadam shunaqa bir e'tiqodlik, Allohning sunnatini ushlagan, zabardast, olimi alloma kishi edi. Kamsuqumida vaqtlanmasdi. Halol paq yetganimicha qilib yerdi. Juda to'g'ri deydi o'rgatgan, yolg'on gapirmaslikda, birovni aldamaslikda, birovga xiyonat qilmaslikda, birovni past ko'rmaslikda, juda tavozida turardi. Osh yesa 3 pajasida yerdi. Juda mehmondo'st, qo'li ochiq odam edi. Juda zo'r edi. Hammaga beradi. Yeneki Qashqadaryo, Surxondaryo sho'lardan kelib, har yili odamlar to'rayishida o'qirdi.
Dadam bilan onam qaysi vaqtda yotib qaysi turganini bilmaymiz. Kechasi bilan tong otishni darsi tong otganda haligilar tarqab ketadi. Surxondaryo, Qashqadaryodan, ana Saraqchidan keladi Turkmanistondan. Shulardan kelib, birovlarning uylarida turib, qorovulchilik bo'lib ishlab, kechasi kirib kirardi. Kechasi bir tomonda eshigimiz yo'q edi, ana yerda kirgan joy edi. Shunda kirib eshikda kirib o'tirardi. Sandalda o'tirishib qator dars olib ketadi. Chechenlar bor edi, Ozarbayjonlar bor edi, turklar bor edi, tatarlar bor edi, o'zbek qizlar bor edi. Shular hammasi dadam o'lgandan keyin buni Abdukar Mohim domlaga ketgan ekan. 100 ga kirib o'qish o'tdi, Ne'matulloh akam dadasi. Mana asta turadi. Shu kishiga dadamdan keyin yashaqqa ketdi. Mulla Qudrat o'qirdi shu yerda qizlardan, olimchi. Mulla Mastqozi har kelganda o'sha Gulshaliga shu yerda kelardi. Har yili ayniqsa Ramazonda nimani xatmi Qur'on dadam olib ketardi. U yerda haligi bir ko'krak yemgan ukasi borda, Ablajon G'ocha deb, Zokirboy o'g'li. Juda boy odam edi, ashirikida turardi. 10 kun, 12 kun, 15 kun xatmi Qur'on bo'lsa o'tkazib yana kelardi. Va shu yerda Mastqozi Gulshadagi masjidga imom edi. Juda Abduqodir Qoraka, Komil Qoraka degan odamlar bo'ladi, o'shalar. Haligi Mirzaboyning qorilari bo'lardi. Shular hammasi shu qo'shdi. Gulshada o'zbeklar ko'p edi. Ashada xatmi Qur'onni o'qitib, haligi ro'zada taroveh tugatib qo'yib, xatmini tugatib kelardi. Juda mehribon, juda irab o'tir, juda nima bo'lardi. Unda juda ko'p shogirdlar chiqargan ekan. Juda ko'p, juda ko'p. Dadam uni maqtanmasdi-da. Atay bitta so'zchilik keladigan odamlar, ashularga ipidan yeynasiga, ayniqsa Xorazmdan ko'p kelardi. Haligi xotini sutni sog'ib qo'ysa, ichib qo'ysa, ichib qo'yib. Shuni makrumaslik, harom-haromaslik so'rab kelardi. Shularga javob qilib, Qur'ondan yozib, sunnat farzini aytib, tushuntirib, hujjat qilib, ya'ni muftiyatga beradi, ya'ni ular fatvo chiqarib beradi. Dadam shunaqa bir muxtasarni yodlagan. Bizi ham 6000 dan ko'proq hadis yodlab berardi. Men ham ko'p bilaman derdi. Endi sahih degan toza. Nosahih bo'ladi. Undan 600 ming hadis bo'lgan. Shunda 6000 ga mukammal islomga tatbiq qilingan bo'ladi-da. Shunday bo'lganda. Kesiga ketaverardi. Ro'za bo'lib qolsa bir kun shu birinchi kun bo'ladi, boshqa kundan 30 kun biz bilan iftor qilmas. Har kuni aytib ketaveradi. Yine kim aytgan bo'lsa 15 minut, 10 minut oldin borib turardi o'sha odam. Hech vaqtidan kech qolmasdi. zoriqtirmagan. Nihoyatda va'daga muvofiq odam edi. Uyda ham zo'rlardi. Kamchiqimida. Endi shunday tarbiya topib odobli mullani ustozlari kim bo'lgan? Kim? Dadammi? Dadam. Dadammi shu birinchi ustoz Mahmudxon Eshon bo'lgan. Shu kishi nom bergan, Qorovay qoridir nom bergan. Boshqa ustozini bilmayman. Endi opa dedingiz, ya'ni Qorovay qorini otalari qanday? Husanboyga dehqon odam bo'lgan. Dehqon bo'lgan. Savdogar bo'lgan, ona Qashqadaryoga kelganda 40 ta tuyani sel urib ketib, 10 talik ketib, quruq yeni bularga qaram bo'lib qo'yganda boy edi-da. Yine buni qo'lda qaram bo'lib qolib, yine shunday sarg'ayib ketdi, boy odam bular qaram bo'lib qoldi-da. Ha, o'sha sabab bo'lib qo'ygan. Sabab, ashina shu boshda qolib qo'yganda bular. Bular oxun to'pilarni deb tagi Uyg'urga kelishadi-da. Bugungi zamonda yoshlar uchun qanday nasihat, ya'ni o'yinlaringiz bor? Men yoshlarga shunday nasihatim borki, avvalo islom dinining sunnatlari, farzlarini mukammal ushlab, o'zimizning eski qadimiy kitoblarimizni, hozirgi yozganlarni emas, salafiylarning kitobini emas, shu tafsiri Jalolayn, Mishkot-i Sharif, Muxtasar voqealarni haqiqiysini o'qib, tushirsa Xudoni taniydi-da. Bu yozuvchi ham ko'p, o'quvchi ham ko'p bo'lgani uchun ko'p odamlar yo'ldan ozib ketyapti. Mana Madinada o'qigan kelgan sheyga o'zini tarqatayotgandek yosh buzilyapti. Boshlanmoq namoz o'qish makruh. Yangi katta namoz o'zi ko'kisdan kelib qo'ysangiz mayli. Alohida yangi kiyib borsangiz, bu namoz bo'lsa ikki tizzasini tortib o'qiyapti. Sakarada deydi bu. Namozga karohiyati bor bu narsalarni. O'tish turishda ham meni shularni aytmaydi, qanday narsalarni aytadi imomlar. Namozda kerakli narsani masala qilmaydi imomlar hammasi ham. Qaysi farz, qaysi sunnat, qaysi vojibni aytmaydi, namozda aytmaydi. Har tarixiy narsani aytaveradi. U debdi, bu debdi, do'zaxga kiribdi, uga kiribdi. Bu bo'lmaydi. Xalq
90% bilmaydi. Tahoratni nima ekanligini bilmaydi. Tohir degan so'z poklik degan so'z. Tahorat. Tahkarakalloh min jami zunubiga deydi. Alloh pok qilsin siz qilgan gunohingizni qo'l yuvib ekanda. Tahorat shuni personaldan ajratmaydi. Ota-onaga qanday duo qilib manaqa salafiylar o'qisa qo'lni jup qilib duo qilish kerak bo'ladi. Yegan ichgan savobini ichgan suvini ota-onaga boshida qilish kerak. Uni turpoq yalab yotadimi? Endi men shu yollarga maslahatim shu qadimiy kitoblarni o'qigan mullalarda shularning ta'na narsaga quloq solsa, ha? Mana Bilol Qarakamga o'sha hazratlariga o'xshagan, ha? Shunaqa bir olim ulamolar kelsa bo'ladi. Bu Madinada o'qigan, o'qisa o'qir. Biroq bular buzilyapti-ku. Men bularga hech bir hurmat qilgim kelmaydi bularni. Yoshlar shularga qarab buzilyapti. Boshalanmas. Kecha men namoz o'qidim. Mana Shoh Muhammadning masjidida o'qidim. Men 17 ta boshalanmas o'tab o'tiribdi. Ikkitasi shortida o'tiribdi. Qaypoqqa mastar tekkanini ko'rdim. Men siz urishib ketasiz deb edi. Buni siz deya olmaysiz. Bizga bo'laveradi deyapti. Sen tagi tarixda aytgancha sen asosiy Xudoning hukmiga namozni, tahoratni o'rgan, farz sunnatni o'rgan, inek masalani qildi. Aytsangiz yomon ko'radi, nima bizga ishoralashadi deydi. Demaganim bo'lsa, imkon qadar o'qiymiz kelaveramizda shu. Boshqa bularga endi nasihatni to'g'ri tushunsa deb o'ylayman men. Ha, juda to'g'ri, juda. To'g'rimi? Albatta. Yolg'on gapirmaslik, ota-onani hurmat qilmaslik. Ota-onani oqodingni yeyish kerak emas. Ota mana shunday qaraganda ketdingiz. Shunday qaraganda ketasiz. Ha men hojiga borib kelsam, aytgan mashinangizni olib bersam, otaxon, paxan nima xohlaysiz deganda ketadi. Senga aytmadi-yu uni. Sen katta qilayotgan aytmadi-yu. Yemek yedirdi, ichmay ichirdi. Senga minnat qilmadi-yu. Mashina olib berib hojiga borib boshini yorasanmi? Ashunda ketasan. Otni qoshqasa ashunda ketasan. Xudo rozi bo'lmasa, Xudo rozi bo'lmasa, ota rozi bo'lmasa, otadan kelganda Xudo turadi. Xudodan kelganda ota turadi. Ota rozi bo'lsa hayotda jannat ko'rmaysiz. Olim bo'lishni qat'iyati, kapeyka, bir tiyin. Xudodan kelganda ota turadi. Juda to'g'ri. Endi buni ota-onani hurmat qilishni bilmaydi, aka betiga otvoradi, minnat qiladi. Buni minnat qilmaydi, yedirdi-yu senga, ichirdi-yu. Juda to'g'ri. Endi bu tarbiyada ish ko'p-da, tarbiyada ish ko'p. Unib o'saman degan odam ota-onani duo qilish kerak. Suv ichdimi? Savob ota-onamga deysiz. Qo'l yuvsam savob ota-onamga deysiz. Ne bo'ladi bo'lmasa bo'lmaydi bu. O'lgan qarab turibdimi? O'lgan odamning ruhi 30 yil keladi. Birinchi 10 yillikda 5 vaqt namozga keladi. Orqasidan Azroil istab keladi. Ikkinchi 10 yillikda payshanba bozor keladi. Uchinchi 10 yillikda 1-2 marta roza ayt, Qur'on ayt, keyin o'zi 32 kirgan bo'lsa 62 kirib qoladi. O'zingiz bilan o'zingiz o'qib qolasiz. Allohumma mahfirli va li validayya va ustozi va jami'il mu'minina val mu'minat. Jami' mu'minlarga kirib, o'pish katoga kirib qolasiz. Siz bilan uyingizga kelmaydi ruh. Bu turba yarab yotish kerak. Uy joyda tashlab ketdi-yu. Hamma yo'l pulak berib tashlab berib ketdi-yu. Duo qilmaysan nomard. Qabristonga bormaysan, o'rniga haykal yozuvlar yozasan. Nima yozasan? Ya'ni ko'katini gulgariga kuyib qolasizmi? U ko'kat Allohning salovati ayttirsa, nomard bormaysan-u, shu ko'katlar salovat aytib turadi. Peshi bilan asrda o'rtada shabada o'tadi, Allohning rahmat shabadasi o'tadi. Bu qabristonning ko'katlarni yulib yuboryapti. Ko'katlarni o'rib yedirsa bo'ladi. Boqib bo'lmaydi hayvonni, hayvon o'lib qoladi. Chunki qabristonning azobda hayvon ko'radi. Otlar ko'ra mollarga, shunday aylansa qon yuboradi. Mumkin emas. O'rib yedirsa bo'ladi. Mol qo'ydi boqib bo'lmaydi. Qabristonda. Ha, qabristonda odoblarni ham o'rgatmaydi. Nimalarni aytmaydi. Bu yoshlar qanday bilmayman endi. Dinga shunaqa fitir ketyapti-da endi. Mening nasihatim shu. Muhtaram domlalar, juda chuqur, qalbga ta'sir qiluvchi suhbat bo'ldi. Duolaringizga muhtojmiz hozir aka. Allohdan shu tilaymiz. Allohim bizni dunyoga kelish sababchi bo'lgan qiblagohim otam, ostonalarni qilgan sag'iri, kabira bilan afv ayla. Ya'ni Ibrohim alayhissalom aytdi-yu,
Rabbana gfirli ve rivâli mu'minin yevme yekunul hisab deb aytib ketdi-yu sura Ibrohimda. Demak, otasi u o't chopardi, ozor. Sendan Allohdan rahmatni so'rab qolaman dedi-yu. Demak, ota-onani rozi qilgan odam bu dunyo hoqizor bo'lmaydi, baxt saodatga ega bo'ladi. Ha? Shulardan so'raymanki, doim ota-onani mag'firat qilgan odam iymonli bo'ladi. Ota-onani unutgan, uni o'smaydi, tez juvon bo'lib ketadi. Shuning uchun so'rardimki, ota-onani doim hurmatida bo'lish kerak. Otasi o'lgan bo'lsa, oila dadam turibdi deyish kerak, onam turibdi deyish kerak, hurmatni saqlash kerak. Xudo ursa tuzaladi, ruh ursa tuzalmaydi, moment o'ladi. Xudo o'lib kelgan tep bo'lmaydi. Xudo urib qo'ygan yo'li bo'lmaydi. Xudo ursa, tavba qilsa kechiradi. Arvoh ursa kechirmaydi, o'ladi u odam. Arvoh bilan o'ynashib bo'lmaydi. Hammamiz o'lamiz. Yoshlarga shu maslahatimki, ota-onaga duo qil. Ha? Doim hurmat, izzatda bo'l. Shundagina sen uni o'sasan, bo'lmasa Alloh taolo o'zi hukm chiqaradi. Yahkamil hakimin deydi-yu. Shu yerda mana aytayaptiki, Nauzubillah Zalzala surasida Bismillahirrohmanirrohim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ deyapti. Allohning amri bilan yer titrab qilsa, hamma amalni ko'rib tursa, yerdan o'liklar tashqariga chiqsa, amollari kutib tursa, hamma f bilan aytsa man degan so'z. Amal ish, misqoli kunni zarrasi mikrobdek qilsa, yaxshilik qildiydi, Alloh taolo oxiratga yozib qo'yadi. Keyin vo bilan keladi. Va man vaqtoki va man ya'mal kimiki vaqtincha yomonlik qilsa, vaqtincha yomonlik qildi, oxiratda qiladi. Chunki hamma ekkanini oladi. Olmasdan ketmaydi. Shuning uchun 5 toifa odamdan to'ri bo'l, 5-chi o'qima degan. Olim bo'l, bo'la olmading. Qori bo'l, qori ham bo'la olmading. Endi shularni hurmat qiluvchi zot bo'l. U ham bo'l shular mahallasi bo'lib, qorilar Qur'on o'qisa 4 mingdan 40 ming gunoh, 10 tomon chap tomondan oqib bo'lib turadi. Har kuni Qur'on o'qiydi qorilar. 5 tosh otma juvon bo'lib ketasan dedi. Mollani askar bidat qilib ustidan kulmasak. Har maqomlar qilma. Juvon bo'lib ketaman desang, mulla bilan asilma. Tilingni tiy. Men shuni aytib ketardim. Ha? Inshaalloh. Shunga e'tibor qilsa katta ulug' gap bo'lardi. Mening masalan duoyim shu. Vallohu alam bissavob. Rahmat hozir, muhtaram domla.